Janubiy Koreya harbiy mashqlarini boshladi. Janubiy Koreya va Qo'shma Shtatlar AQShning 2 B-52 qiruvchi samolyotlari bilan birgalikda havo mashqlarini o'tkazdilar. Bu haqda Janubiy Koreya harbiylari xabar qildi. Janubiy Koreya mudofa vazirligi tomonidan taqdim etilgan lavhalarda AQShning B-52H bombardimonchilari va F-16 qiruvchi samolyotlari hamda Janubiy Koreyaning F-35A qiruvchi samolyotlari mashg'ulot paytida saf tortib uchishdi. Ushbu havo mashqlari Shimoliy Koreya 13 aprel kuni yangi qit'alararo ballistik raketasini sinovdan o'tkazganidan so'ng boshlandi. Shimoliy Koreya AQSh va Janubiy Koreyaning so'nggi qo'shma harbiy mashqlarini urushga tayyorgarlik sifatida tanqid qilgan edi va so'nggi oylarda o'zining harbiy mashg'ulotlarini keskin kuchaytirishga kirishgan.